she'riyat muxlislari uchun akalarimizn iltimoslari uchun talablari uchun sevgi muhabbat haqida she'rlarimizni sizlarga taqdim etamiz bugun mana 'aribdiyor qildingiz ko'zlarimga keng dunyoni tor qildingiz sizni jonim sevishimni oshkor etsam o'zingizni osmondagi oy bildingiz goh yolida o'tirib qolsam qasdingizni shamol olib chiqar xushbo'y atringizni sog'inaman sog'inaman har lahzada o'zingizni nahot menga armon bo'lmoq vasdingizni oshiq yurak oshiq yurak ko'nsayshartlariga yurak to'lib toshgan sevgi dardlariga meparoyu qancha ofat yo'llarida qasd qilganman dunyoga yetmoqlarga sizni endi so'ramayman bahorlardan sho'p shildirab oqayotgan anhorlardan agar sizni oshiq ko'nglim so'rasa ham izlamagin sizni hech bir makonlardan million marta sog'indim bir sog'inch uchun minnatli emas asli sog'inganlar hayotim rang barang bezatmoq uchun qiyofasi bir moyqalam bir imkon izladim kerakmas edilar kerakmas dedilar sendek kambag'al o'zimga o'xshagan odam qidirdim yugursam ortingdan sevgimni har gal uni deb kunda men da eshitdim bekor sizni sevgaman qadamlar bosilar o'ylab boylikni sizga o'xshab boy bo'lmasam ham hadya aytay sizga men sizlikni sendan sendan ayrilish emasdir oson sog'ingan qalbimni qiynaydi hijron yuragim talpinar faqat sen tomon tamam. jonginam men sizni sevaman harvon sog'inchim aytolmay yashayman senga lek butun borlig'im bilan sevaman seni bunchalik bunchalik qiynama jonginam meni sen ham bir bor ayt sevishing meni sog'inch dil bo'ldi pora sizni kutmoqlikdan yo'q boshqa baş chora qalbimda otilar bir o'tinch nola sog'indim azizim qachon kelasiz barchamizni sevgi muhabbatdan hech qachon ayirmasin sevgan sevishganlar hamisha murod maqsadlariga yetishsin